Qorbek aka. Charchayapsizmi? Ahroriy. Qatga borsam shantaj qilavermanglar. Ani qo'shiq esimga tushib ketdi. Majnun toldek boshgina egmagin jonim. Ko'zlaringdan yoshgina to'kmagin jonim. Endi qayta uchrashmasmiz, kutmagin jonim. Nurli nurli nurga cho'mgan bir hayol bo'l. O'z yoriga sadoqatli bir ayol bo'l. Qo'shiqni ma'nosi ejimredida, Ahroriy, ejimred. Hozir gulga qarab hayol surib turuvdim. Bog'imga ham ekaymikin, ekmaymikin deb. Salomat bo'linglar, endi qatga borsam shantaj qilavermanglar. Muxlislarcha gapirib qo'yasiz aka. Alloh rozi bo'lsin muxlislarimizdan. Duo qilib turishsin bizni. Xudo xohlasa, Alloh qodir qilgancha hammalarini xizmatda bo'lamiz inshaalloh. Borlaringga shukr. Allohga omon. Ijodingizga omad aka. Salomat bo'ling. Rahmat.